hammamizga ushbu qoida, ya'ni maska taqish qoidasi berilgani uchun bu sherlar ham ushbu maskani taqib olishgan. Yaqinda qo'rqinchli mitinglar, protestlar bo'ldi va ko'plab haykallarni buzib, kraskalab tashlashdi. Har bir qaytarilgan kitob 2 kunlik karantinda bo'lishi kerak. İyulda o'rtasida ochiladi, chunki bahor yo'qotildi. Bahorda pandemiya bo'ldi. Bu ikkita haykalning eng asosiy muqaddas funksiyasi shundan iboratki, ushbu kutubxonaning byudjeti 50 million dollar. Pandemiya sababli Nyu-Yorkda yangi qoidalar paydo bo'lmoqda. Eng birinchisi bu maska taqish, ikkinchisi esa bu ijtimoiy distansiya. Ya'ni ikkita odam turgan bo'lsa, ularning o'rtasida 2 metrli masofa bo'lishi kerak. Lekin dunyodagi eng katta kutubxonalardan biri, qolaversa Nyu-Yorkning eng asosiy kutubxonasi oldida turgan sherlar bunday distansiyani 100 yildan beri 2 metr emas, balki ularning o'rtasida 27 metrdan iborat bo'lgan distansiyani saqlab kelishmoqda. Va bu sherlarni har qanday bayramlarga, masalan, yangi yilga juda chiroyli dekoratsiyalar bilan, aksessuarlar bilan bezab qo'yishardi. Ya'ni archa bilan yoki gullar bilan. Lekin hozirda ko'rib turganingizdek, hammamizga ushbu qoida, ya'ni maska taqish qoidasi berilgani uchun bu sherlar ham ushbu maskani taqib olishgan va butun Nyu-York aholisiga namuna bo'lishmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-York kutubxonasiga xush kelibsizlar. Bugungi video orqali biz bilib olamiz. Maska taqish, agarda Nyu-Yorkda mana shu qoida buzilsa, shtraf to'lanadimi yoki yo'qmi? Nima uchun politsiya xodimlari bepul shu maskalarni tarqatishadi? Qolaversa, mana shu yerda yaqinda qo'rqinchli mitinglar, protestlar bo'ldi va ko'plab haykallarni buzib, kraskalab tashlashdi, lekin bu sherlarni tegishmadi. Nima uchun? Qolaversa, ushbu kutubxonaning kattaligi qancha? Nima uchun bu kutubxonada yaqinda ochilgan paytda yangi qoidalar paydo bo'ladi, ya'ni antisanitariya bilan bog'liq. Qolaversa, ushbu kutubxonada qancha odam ishlaydi, qachon kutubxona ochiladi va dunyoda o'zi qanaqa katta kutubxonalar bor. O'shalarning hammasini bugungi video orqali birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. Pandemiya boshlanishidan oldin ushbu kutubxonada men Tom amakining kulbasi degan kitobni olgandim. Muallifi Garrett Beecher Stowe. Juda bir qiziqarli kitob, 1852-yilda chiqqan va u kitobda aynan qullik masalasi ko'tarilgan. Ushbu kitobdan keyin juda katta rezonans bo'lgan va hattoki Amerikada fuqarolik urush ham boshlangan edi. Afsuski, bu kitobni topshirishga ulgurmadim va menga o'xshagan ushbu kutubxonaga kitoblarni vaqtida, demak, pandemiya sababli topshirmaganlarning soni roppa-rosa 250 ming odam. O'zi bu kutubxonaga men 5 yil oldin agarda obuna bo'lgan bo'lsam, menga o'xshagan obunachilarning soni ushbu kutubxonada roppa-rosa 18 milliondan iborat. Qolaversa, hozirda mana shu kitoblarni biz xudo xolasa iyulda o'rtasidan bemalol topshirsak bo'ladi va ushbu kutubxonaning menejmenti maxsus bir viruslarga qarshi tadqiqotni, demak, o'rganib chiqishgan va o'sha tadqiqot natijasida ular shuni sanab bilishdiki, har bir qaytarilgan kitob 2 kunlik karantinda bo'lishi kerak. Lekin har tumanga qarshi yana 1 kun qo'shildi va har bir pandemiyadan oldin olingan kitob qaytarilgan paytda o'sha kitoblar 3 kun davomida karantinda bo'lishi shart. Ushbu kutubxona butun dunyo bo'yicha o'zining kattaligi bo'yicha 3-chi o'rinda turadi. Nima uchun? Chunki bu yerda 14 millionta kitob, 54 millionta video materiallar va onlayn kitoblar mana shu yerda saqlanmoqda. Savol tug'iladi. Birinchi o'rinda qaysi kutubxona? Bu narsani yaxshi bilamiz, chunki bu mavzuda ham biz video qilganmiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida, Washington DC'da joylashgan Kongress kutubxonasi eng birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda London shahrida bu Britaniya kutubxonasi. Uchinchi o'rinda siz ko'rib turgan mana shu Nyu-York kutubxonasi. Endi 4-chi o'rinda agar bilmoqchi bo'lsangiz, bu Kanadadagi kutubxona. Mana shunday. Demak, mana shu kutubxona xudo xolasa iyulning o'rtasida ochiladi, chunki bahor yo'qotildi. Bahorda pandemiya bo'ldi. Lekin ushbu kutubxona sekin-sekin iyul oyida ochilsa, uning tug'ilgan kuni ham kutilmoqda. Chunki bu yili ushbu kutubxona 125 ga kiradi. Lekin afsuski, hech qanaqa tug'ilgan kun va marosimlar bo'lmaydi, chunki pandemiya sababli. Endi mana shu ikkita sher bilan biz ushbu videoni boshladik. Ushbu ikkita sher bilan agarda ruxsat bersanglar, bu videoni tugatamiz. Sizlarga men tushuntirgandim.
birinchi sher, mana bu birinchi sher. Buni ismi bor. Shunaqa bir bu yerda bir hokim bo'lgan, New Yorkda hokimi, uni demak La Guardia degan. U mana shu ikkita sherga ism qo'ygan. Bunisi patience. Ingliz tilida. Agarda o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, bu sabr. Sabr toqat. Bunisi esa fortitude. Ya'ni mustahkamlik. Mana shu ikkita sherlarni nimaga bu yerdagi o'sha mana shu ko'chalarda juda bir qo'rqinchlik protestlar bo'ldi. Minglab odamlar yurdi mana shu ko'chalarda. Afsuski va o'sha paytda ko'plab haykallarni ham yo'q tashashdi va kraskalab tashashdi. Bu ikkita haykali tegishmadi. Chunki hattoki o'sha protestga chiqqanlar ham juda ham yaxshi tushunishganki, bu ikkita haykalning eng asosiy muqaddas funksiyasi shundan iboratki, bilimni va mana shu 5-chi avenyudagi binolarni saqlash. Shuning uchun bu haykallarga umuman hech kim tegmadi. Maskala bo'yicha qoida shunday chiqqan. Maska taqish kerak, ayniqsa ichkari kirgan paytda. Magazinlar, qolaversa ba'zi bir binolar yozib qo'ygan the mask required. Ya'ni albatta maska taqish kerak ichkari kirgan paytda. Bu narsa o'sha demak binoni xo'jayinini o'zining shaxsiy fikriga qarab qilinadi. Agar xohlasa shunaqa talab qiladi, xohlamasa qilmaydi. Ko'pchilik qilmoqda. Ko'chada xohlasangiz taqasiz, xohlamasangiz taqmaysiz. Lekin masalan, politsiya mahkamalariga borgan paytda, balinsalarga borgan paytingizda, agar sizda maskangiz bo'lmasa, sizga bepul tarzda politsiya xodimlari yoki o'sha gospital xodimlari ushbu maskani beradi. Maskani agar taqmagan bo'lsangiz, sizga hech qanaqa shtraf bo'lmaydi. Nima uchun? Savol tug'iladi. Javobi juda moddiy. Chunki New York aholisining ichki madaniyati va qonunga bo'ysunishi nihoyatda yuqori darajada. Bularga shtraf qilish shart emas. Ularni, demak, birorta jazolash shart emas. Agar maska taqmagan bo'lsa. Maska taqmagan bo'lsa, demak, u o'zini ehtiyot qilmayapti. Shunaqa. O'zini ehtiyot qilmasa odam, demak, u bemasuliyat. Bemasuliyat odamlar New Yorkda nihoyatda kam. Yana bir marta aytib o'taman, ichkariga kirgan paytda agarda maskangiz bo'lmasa, ushbu hududda ichida sizga albatta maska beriladi. Agar jiya bo'lmaydigan bo'lsa, bemalol politsiya xodimlaridan o'sha bepul maskalarni olishingiz mumkin. Siz nima deb o'ylaysiz? Savol. Odamlar agarda maska taqmagan bo'lsa, ularni jazolash kerakmi yoki yo'qmi? Ularga beriladigan shtrafdan foyda bormi yoki yo'qmi? Iltimos, ushbu videoning tagida mana shu savolimga javobni berasizlar degan umiddaman. Izoh sifatida va kelinglar o'sha izohlar orqali biz sizlar bilan birgalikda suhbatlashamiz. Kelishdik-a? Ushbu kutubxonaning byudjeti 50 million dollar. Xudo xolasa, kutubxona qadamma-qadam sekin ochilish jarayonida va ochilgandan keyin men niyat qilaman, bu yerga biz qaytib bemalol demak kitoblarni o'qiymiz. Nima uchun? Chunki bu yerda onlayn tarzda juda ham ko'p kitoblar bor va qadimgi kitoblar bor, qo'l yozmalar bor. Bu yerda 3000 dan ortiq odamlar ishlashadi va mana shu kutubxonaga bo'lgan munosabat juda ham jiddiy. Chunki bu yerda ko'plab universitetlar bor, masalan, Columbia universiteti va New York universitetlari mana shu yerda uzoq emas va u yerdagi talabalar qolaversa umuman kitobga, bilimga qiziqadigan odamlar nihoyatda ko'p. Qaniydi shu kutubxona tezroq ochilsa, bu yerga kelgan odam agarda kitob o'qishni xohlamasa ham kitob o'qib ketadi. Nima uchun? Chunki bu kutubxonani sizlarga ichkarini ko'rsatganman boshqa video orqali 2 yil oldin. Agarda ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rasizlar degan umiddaman va kirgan paytingizda ichida xuddi bir bilasizlarmi? Shunaqa 18-19 asrga kirib qolgandek shunaqa bir obstanovka bo'ladiki, atmosfera bo'ladiki, umuman kitobni o'qimaydigan, kitob o'qishni xohlamaydigan odam ham kitob o'qib ketishi mumkin. Nima uchun? Chunki bilim va kitob bu muvaffaqiyatning eng asosiy sirlaridan biri. Shuning uchun ham yaqinda men o'z kitobimni yozishni boshladim va xudo xolasa ushbu motivatsiya kitobim sizlarga yoqadi degan umiddaman. Chunki ushbu kitobimga ishlaydigan ba'zi bir demak ma'lumotlarni ham mana shu kutubxonadan men oldim. Xudo xolasa bu yil kitobim chiqadi va bu kitobim sizlarga yoqadi degan umiddaman. Mana shunaqa gaplar. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi kanallar bor. Mr. Otabek Times. Ushbu kanalda siz ijodimning ilk namunalari va premyeralarini tomosha qilishingiz mumkin. Ikkinchi kanal esa bu Mr. Otabek Interview kanali. U kanal orqali siz eng eksklyuziv intervyularni ko'rishingiz mumkin. Demak, ushbu kanallarga
agar obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida, demak, men ssilkalarini qoldiraman, bemalol obuna bo'lishingiz mumkin. Ha, hozirgi kanalga ham obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda New Yorkning kutubxonasida mana shunda ajoyib maskali sherlar bilan birgalikda ko'rishganda, ko'rishguncha salomat bo'linglar.